Xona guli parvarishidagi oltin 5 qoida. Birinchisi, hamisha yorug'lik ta'minlansin. Gul sizga yoqadigan joyda emas, balki o'ziga yoqadigan joyda turishi kerak. Imkon qadar ertalabki mayin quyosh nuri, yorug'lik deraza yonida tursin. Ikkinchisi, suvni tuproq qurishiga qarab, to'yintirib sug'oriladi. To'yakdagi butun tuproq to'liq namlanganiga ishonch hosil qiling. Bu holat ildiz o'zaklari namlikni yetarlicha singib oladi va muammosiz o'sishini ta'minlaydi. Uchinchisi, har qanday xona guli ozuqaga muhtoj, lekin saviyali ozuqa uni yanada chiroyli rivojlanishiga zamin yaratadi. Gulning kelib chiqishi, qaysi oilaga mansubligi va tuproq tarkibining ishqoriy darajasiga qarab ozuqa tanlanadi. 4-tinchisi, tuproq eng asosiy omil hisoblanadi. Imkon qadar sifatli, uqalanuvchan, unumdor tuproq tanlanadi. Ishlatilgan tuproqlar, ya'ni eski biror gulning tuprog'i boshqa bir gulga ishlatilmaydi. Sababi, bu tuproqda hech qanday unumdorlik qolmaydi. Va nihoyat eng so'nggi 5-chi oltin qoida bu tuvak. Hech qachon kichik gullar juda katta tuvakka ekilmaydi. Sababi gul bor kuchini ildiziga berib qo'yadi. Oqibatda oylab, hatto yillab davomida o'smasligi mumkin. Xonadoningizda hamisha gullar ifori taralib tursin. Hurmat bilan Nonushka kanalining admini.